Oşo hamisha kishi katta kuch bagay. Bad bagishlaydi, kishini hamisha mehnat zafarla keladi. Sizler uchun Sherali Jo'rayevning shogirdi Shavkat Raimboyev kuylaydi. Rahmat, tashakkurlar. Bir ulug' el bor jahonda. Taqlid sifatida bo'ladi-da. King tiniq osmon bor. Olam ahli og'zida aytilmagan doston bor. Voy. Muxlislar o'tiribdi. Odamiyligi maktabini ming yillar avval bitkazib bor ovozlar men deyishga ushbukining imkoni bor bir ulug' el bor jahonda keng tiniq osmoni bor skripkada Abduqoshim Ismoilov xalqi ozod bo'ldi endi yurt ham obod bo'lg'isin katta karvon yo'liga chiqdi to'g'ri yo'l sarbon bor bir ulug' el bor jahonda keng tiniq osmon bor Ko'rdingiz Abdurahim. Kuylasang ham madhing adang bo'lmag'ay. Avji kelyapti. Dunyo kezir izlasang ham o'xshashing topilmag'ay. Bu dünyaning jannating sensiz ko'ngling to'lmag'ay ana yurtim Tojikiston ham oltinga savrilmag'ay gullagan vodiylaring go'zallikka aldon Samarqand Buxoro keng dunyoda ovoz yerda hur paridagi qizlaring gulgul tongoz o'g'lonlaring mard erur nomard deb topilmag'ay avjini rosa kutib qolishdi ehos past bo'lyapti eho jidda tonga yuf madina makkada ham kutgan bor dushanbida jon berib afg'onda qon yutgani bor keldi avchi turki hildi qashqarda ko'zi ochiq o'tgan bor vatan deya o'lsa kim tuprog'i sovurilmag'ay ana yurtim Tojikiston ham oltinga savril bag'ay